okuyan namazın milyar milyar puldan afzal bo'ladi. Tutgan ro'zang, qo'lingdan kelganda qilgan sadaqang, yaxshi amallaring, qo'rqma sohibim, biz yoningdamiz deydi. Munkir nakir u tomondan kelsa namoz unga ro'paro bo'larkan. Biyoqdan aylanib kelsa bu tomonga o'tarkan namoz, bosh tomondan kelsa bosh tomonga turib olarkan, nimani so'raysan sohibimdan? Men turibman u derkan namoz, men turibman u guvoh bo'lib, yana Allohing kim, Rasuling kim deb so'rab o'tirasanmi? Meni ko'rib ketaverginda. Ketib sarkan qaytib, ya Rabbim namazı koymadı bizni. Ana shunday bandalarım var ki sizlerine ham hojatingiz bo'lmaydi.